Odamlar real ertalabdan kelishyapti, to'la. Avtokreditda ishlovchi sifatida nima maslahat bera olasiz xalqimizga? Qanday foizlari qanday o'zi? Arzon qilib beraman deganda, masalan, oq rang do'stlar, puli ekan. Gazga moslashgani. Shunarli, ichini bitta ko'rib so'raylik. Xo'p, do'stlar, mana avtomat. Mayitfon yo'q ekan bitta. Bunda mayitfoni yo'q. 13200 ga yana ham o'tib, natalini ichida qilib Kelishib baraka topdik. O'zi bu bank davlatga qarashlimi banklar hozirgi yo bironta shaxsnikimi yo xohlagan protsentini qo'yib arzon qila oladimi shu? 14 ming. 14 ming dollarga. Zavodsko gazlari bor do'stlar mana. Erdan ko'pchilik menga chiqqanda Komolni mana reklama qilyapsiz. Qayerda o'z arzon? Men o'zim bilmay qolaman qaysi birini tavsiya qilishini, chunki bunisi men arzon deydi, bunisi men arzon. Aka shu hammasiga borib aylanib chiqing deyman, kim arzon bersa o'shanga boring deyman ochig'i. Bu qora-ku. Adashdim. Qor yog'ganiga, sovuq bo'lganiga haqiqatan bilib bo'lmaydi, to'g'risi. O'ting, o'ting. Banklar hammasi davlatniki. Davlatga qarashli hammasi. Davlat o'sha belgilangan bir xil. Hamma kimdir yoki men yoki boshqasi uni arzon baland past qila olmaymiz. U bir xil. Shunday. Bir xil. Mashinani tan narxini arzon olishingiz mumkin. 12300 bu rangimiz. Buni ham notaris tekin. Avtomat. Ko'mli sinni rangi ajoyib ekan lekin. Bir xil. Mana xohlagan bankingizdan olasizlar. Bir xil. Hafta kredit arzon va tez. Bir kun ichida qilib berasizmi? Mana yonimizda Tanga banki ham bor. Yonimizda Davr bankimiz ham bor, Kapital banki ham bor, hammasi bor, hamkor bo'lsa hammasi. Xohlaganidan hisob. Xullas, bizni obunachilar kelsa, Kamolni o'zidan man deb o'zlari tanlashadi, qaysi bankdan olishni. Siz aytmaysiz, mana u yo. Qaysi bir ma'qul bo'lsa, o'shandan chiqarib beraverasiz. Shunaqa. Do'stlar, bozor muzladi, bozor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamoldin uz kanalini muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar va opa-singillar. Do'stlar, mana biz har doimgidek traditsionniy shu Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Har doimgidek Cobalt'lar narxini chiqarib o'tamiz. Bugun jo'stki kontent bo'ladi. Chunki juda ham ko'p reklamalar bor YouTube'da ham. Men arzon qilaman, men arzon, meniki arzon deyapti. Hozir konkretni Shavkat aka ham kredit bilan ham naqd bilan shug'ullanadi. Ko'ramiz qani nimalar deydi. O'zingiz guvohi bo'lasiz. Nimaga arzon deyapti? O'zi arzon qilsa bo'ladimi avtokreditda? O'sha haqida bo'ladi va Cobalt narxlarini sizlarga har doimgidek arzon joydan ko'rsataman, ya'ni naqdga arzon qilib beradi. Shuni unutmangizlar. Endi kreditini bilmadim qanaqaligini. Naqdga eng arzon joyini ko'rsataman sizlarga. Qani bo'lmasam sizlardan bitta moshni like kutib qolaman do'stlar. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz har doimgidek obuna bo'lib qo'ying, like bilan qo'llab turing. Xo'p, Sergeli mashina bozoriga shunday kirib kelishda glavniy darvozadan 5-chi qatorda ko'rishingiz mumkin. Cobalt'lar riyatining birinchi qatori boshlanishida kirib kelaverasiz. Xo'p, bu yerda opamiz kutib oladi, kofe, pufe, choy, xullas, ertalabdan zavtir qilsangiz bo'ladi. Bu yoqda bunda qarasak, Cobalt'lar makoniga kelgandek bo'lamiz. Polni Cobalt bo'lib yotibdi. Mana shu yoqdagilar hammasi shu Shavkat akaga qarashli joy ekan. Ye, Shavkat aka o'z bu yerda. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi aka? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Bu kurtkani zo'rdan kiyibsiz aka. Boshlandi sovuq. Aka, mana shuni taqib olaylik. Qanaqasiz? Xo'p, aka, yana bir bor ko'rishaylik, mana xalqni oldida charchamayapsizmi? Qo'llar yaxshimi? Endi keluvdi ertalabdan. Ha, yaxshi. Shu degansiz. Ertalab yomon sovuq bo'ldi, mana paltolar bilan shu bizni jigarlar uchun adi shu video qilay deb keldim oldingizga, aka. Bugun mana dekabr, qish birinchi kuni, kecha qor yog'di. Xo'p, do'stlar, mana bugun biz Sergelidamiz, Cobalt'larning narxlari va Gentra, Spark'lar ham borasizda? Hammasi ham bor. Narxlardan aytib o'tamiz. Bugungi videomizni mazmuni shunday bo'ladi. Mana YouTube'da ko'payib ketdi-da hozir. Menda arzon qilaman, men arzon qilib beraman degan har xil
nima deydi, o'zining avto kreditini ochib, shunaqa отдельный shaxslar ko'payib ketdi. Men birovni yomonlash niyatim yo'q, konkret siz bilan suhbat qilmoqchiman. Xo'p, o'zi bu bank davlatga qarashlimi, banklar hozirgi yo birorta shaxsnikimi, yo xohlagan protsentini qo'yib arzon qila oladimi? Shu haqida bo'lsa, xalqimizga qiziq bo'lardi. Xo'p, biz avvalambor mashina sotamiz, mashina bozorchimiz. Olib sotarmiz. Bizi banklarga aloqamiz yo'q. Prosta ma'lumot deganingiz uchun banklar hammasi davlatniki. Davlatga qarashli hammasi. Davlat shu belgilangan bir xil. Hamma kimdir yoki men yoki boshqasi uni arzon baland past qila olmaymiz. U bir xil. Shunday. Bir xil mashinani tan narxini arzon olishingiz mumkin. Arzon qimmat olishingiz mumkin. Znachit siz hozir aytmoqchisiz, banklar hammasi bir xil chiqaradi. Boyaga aytayotganlardiki, u bo'lmagan gap. To'g'rimi? Men kim fikri o'zini bemalol nima xolisi gapiradi ham deydi. Hech kim qarshi yo'q. Hammani bozorni bersin. Shunday. Endi mendan xalq so'raydi-da aka, mana. Qayerdan ko'pchilik menga chiqadi, Kamoldi mana reklama qilyapsiz. Qayerda o'zardim men? Men o'zim bilmay qolaman, qaysi birini tavsiya qilishdi, chunki bunisi men arzon deydi, bunisi men arzon. Aka shu hammasiga borib aylanib chiqing deyman, kim arzon bersa o'shanga boring deyman ochig'i. Hammani bozorni bersin, Kamol aka. Shunday. Avvalambor hammani bozorni bersin, savdosini bersin. Unda arzon bizda qimmat unaqa narsa yo'q. Boyagi tan narxidan sal tushib bersa o'shanda arzon bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Endi imkon qadar arzon olib ishingiz bitsa, mana shunchasi kelyapti, xursand bo'lib ketishyapti. Shunday. Kelinglar, mana shuncha mashinalar sizlar uchun. Xudo xolasa hammani bozorini bersin, lekin banklar hamma yoqda bir xil, bizda ham boshqalarda ham. Menda arzon yo birovda qimmat, bir xil. Bir xil sistemada ketyapti. Bir xil, mana xohlagan bankingizdan qo'lasizlar bir xil. Avto kredit arzon va tez. Bir kun ichida qilib berasizmi? Mana yonimizda Tanga bank ham bor. Yonimizda Davr bankimiz ham bor, Kapital bank ham bor, hammasi bor, hamkor bo'lish hammasi. Xohlaganidan hisob qilib. Xullas, bizni obunachilar kelsa, Kamoldan uzdan man deb o'zlari tanlashadi, qaysi bankdan olishni. Siz aytmaysiz, mana u qaysi bir ma'qul bo'lsa, o'shandan chiqarib beraverasiz. Shunaqa. E, naqqa eng arzoni bozorda hozirgi kunda. Xudo xolasa, imkon qadar Kamolga ham nomdan kelsangiz chiroyli qilib qilib beramiz. Gap yo'q. Narxlarga to'xtalamizmi? Narxlar bilan bir tanishtirib o'taylik. Xo'p. Bu hafta oqlarimiz GM'dan avtosalonlardan oq partiya ko'p berilgan hisobiga oqlarimizga skidka berdik. Oq, ya'ni bu avtomatmi, nima bu? Avtomat oq rang. Avtomat oq rang do'stlar, uni fulli ekan. Gazga moslashgani. Tushunarli, ichini bitta ko'rib so'raylik. Xo'p, do'stlar, mana avtomat. Mikrofon yo'q ekan bitta. Bunda mikrofoni yo'q, mikrofonligi ham bor. 0 probek. Xo'p. Shu kobaltlarimiz bu hafta 14200 so'ralishi. 14200 oq rang so'ralishi Kamoliddin aka. 14200 ga ketyapti. Mukrilarimiz, JK 2 ranglarimiz 14000 dan. 14000, ya'ni oq rangi $200 razmisa qilyapti. Ha, 14500 oldingi hafta eslasangiz. Shunday, 300. Haqiqatan aka har hafta tushiryapsiz-da narxni. 300. Gap haqligi. Bilmayman, bu avtosalonga bog'liq. Masalan, bir sepkanda zavod oq rang sepadi, bitta partiya oq beradi. Ha. Bir sepkanda mukri beradi, ko'p mukri beradi. Keyin bir chiqqanda polni dark rang beradi, dark mon ko'proq kelgan kuni o'sha payt narxlar sal pasayib ko'tarilishi mumkin. Uni hech kim tushirib chiqarmaydi. Endi mexanikamiz mana Darkmon blue rangi, buni mikrofonlari bo'ladi, abezi bo'lmaydi. Komandaniki. Bu Darkmon blue do'stlar mana. 12500. Mexanikasi? Ha, 12500. Darkmon blue pachka do'stlar 12500 ga mana. Bemalol olib ketishimiz mumkin. Naqqa bo'ladigan bo'lsa, biz nomimizdan o'tib berasiz, xudo xolasa. Farqi yo'q, naqd. Avto kredit bir xil. Gap yo'q. Kelgan o Zeus rangimiz bor. Mana u ham avtomat abezlari bo'ladi. U 13400. Do'stlar, rangida ozgina razinsa ko'ryapsizlar. Mikrofon bo'lmaydi, abezi bo'ladi. Abez tormozlari bor, mikrofon bo'lmasa ekan. Bitta shu mikrofon qo'yib olasiz, mana bozor, Sergeli zapchas bozori shu yerda. Xudo xolasa o'tib beradi mikrofonga, boyagi pollik, molik chixollarga. Hadushi qilib o'tib bersangiz, bizni obunachilar to'g'ri kelaveradi boshqa joyga adashmasdan, manzilda aytyapmiz. Shavkat aka ko'rsatishimdan maqsad do'stlar chiroyli qilib beryapti. Abezi bor. Yevro avtomat bu, mana abezi. Yevro avtomat. Bu 12000 tan narxi, notarisi tekin. $12000. Mana ko'rsatishingiz mumkin. Spark so'raganlar.
Yevre, maytafonu bo'ladi, hamma narsasi bo'ladi. Baka o'ylaydi, o'shani telefon uliydiganlari bo'ladi. Xullas eng fulida. Shundaymi? Masla 12 ming nomizga. Notaris tekin. Mana bu rangi. Bu rangimiz 12300, yangi rang bu ham. 12300. Rangi ham ajoyib ekan. 12300 bu rangimiz. Buni ham notaris tekin. Avtomat. Tomli sinni rangi ajoyib ekan lekin. Tomli ful. Ful. İçi bir xil. 12300 notaris tekin. Buni rullarda ham knopkalari bor ekan, maytfon boshqaradigan. Shu shoxli. Nargida ham shundaymidi? Nariga o'shancha narx arzon-da, aka, 12000. Ha, bu 12300. Do'stlar, mana bu yerda knopkalari bor qo'shimcha, mana bu yerda baka o'ylar boshqaradi. Assalomu alaykum. Avtomat. Xullas pachka Cobalt so'raganlarga. Bunisi mokri asfalt rang JK2 deymiz. JK2 rang. Bunisi 12,5 notaris tekin. Spark Pony Full. Sparklar do'stlar. 12300 li sparklar. Yog'i 4 yevro Cobaltlar. Tommatdagi padrat hammasi 4 yevro maytafonli. Ekama nazari bo'ladi. Xo'p. Xo'p, bu ham 4 yevro avtomat. O'sha maytafon mana. Ekonomizer, hamma narsasi eksport varianti. Bunda maytfoni bor ekan-a? Xuddi shu ko'rsatganingizda. Xuddi shu ko'rsatdingiz-ku. O'shanda orqarat hammasi 4 yevro. Tushunarli. Bularimiz 14400 so'ralishi. Tushunarli, do'stlar, mana bu yoq polni ketgan. Xo'p, Cobalt, Cobalt, Dalshik, Cobalt qator tepagalari yuraveradi, xullas. Abezi bor avtomat. Bu qora-ku? Yo, Darkmon, Darkmon. Voy, adashdim. Qor yog'ganiga, sovuq bo'lganiga haqiqatan bilib bo'lmaydi, to'g'risi. O'ting, o'ting. Buni qanchaga beramiz? 13700. Avtomat. Avtomat. Darkmon bu do'stlar, avtomat 13700, xudo xolasa, yana ham kelishtir beradi. Bizni nomimizni aytib kelsangiz, do'stlar. Keling, Komolik. Gap yo'q. Xo'p. Yo, qatorli o'sha Cobalt 4 yevrolar hammasi. Mexanika oqlar bor. Muzlab ketgan bozor ko'rishingiz mumkin. To'la mashinalar. Trekkerlarga to'xtalib ketamiz. Malibu kimdan? Malibu o'zimizdan. Sizdan ular. Bu qora rangi turbo kalasi ham. Qora rangi 27 ming notaris ekan. Oq rangi pitnosi bor eshigida. 25 ming. Ana do'stlar. Notaris ekan. Malibu so'raganlarga mana Malibu Trekker bu yerda. Trekkerlarimiz 21 dan yana gaplashamiz. 21 dan yana kelishadigan joylar bor, shu look avtomat. Eng fulli do'stlar, pachka turibdi mana, trekkerlar sizni kutmoqda. Bu yoq polni 4 yevro oqli, hammasi tayyor. Ko'rishingiz mumkin. Mana reklama bannerlar ilib qo'yishgan. Avtokredit arzon va tez. Adashmaysiz, menimcha shu bozorga kirganda mana shuni bitta screenshot qilib olsangiz, to'g'ri kelaverasiz. Zavodskoy mexanika, abezi bor, hamma narsasi bor. Darkmon rang. 14000. 14000 dollarga. Zavodskoy gazlari bor do'stlar mana. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Chokko rangi bor, mexanika, jentri. 13400. 13400 ga chokko mexanika. Notaris tekin nomingizga qilib beramiz. Notaris patars hammasi ichida ekan do'stlar. Bu ham avtomat 15200 avtomat. Notaris tekin. Avtomat lyuk yo'q ekan-a? Ha, 15200 notaris tekin. Ana do'stlar. Xo'p, buni hamma narsasi bor. Faqat kuzovi 22 15900. 15900 kuzov do'stlar 22 ekan. Hamma narsasi bor. Yurmaganmi bu ham? Masla, hammasi masla. Yurgan mashina yo'q bizda. Yili do'stlar 22 ekan. Qora rang, mexanika 13800. Mana do'stlar, mana. Katta bola bo'laman demoqchi bo'lsangiz, qorasidan 13800 mi? 13800. Yapon Cobaltlar do'stlar, ko'ryapsiz. Ko'p xohlaganingizdan olib ketsangiz bo'ladi. Shavkat aka har doim o'sha yerda. Kelinglar, kelinglar. Salom. Haftani har kuni shu yerdasiz, aka? Har kuni kelinglar, kelinglar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Sog'ligingiz yaxshi, charchamaysiz? Ha, ha, kamolingiz. Ham tekin. Ko'rasizmi, aka? Qanday ekan narxlar, ko'rdingizmi? Ko'ring, ko'ring, aka. Kamolingiz ko'rib turar ekan-da. Kamolingiz mana mash bola, kelsanglar. Men aytdim. Ko'ringlar, bola. Xizmatdamiz arzon joyini ko'rsatyapman xalqqa debman. Bemal boshqa joyga solishtirib kelib, ko'rish mumkin-da. Xo'p. Bugun yakshanba, haftani har kuni shotdamiz Komolaga. Seshanba, chorshanba, payshanba farqi yo'q. 9 dan
6 gecə hər günü bazardamız. Manzilni bildinglar, Kubil tratni boshida joyimiz. Kelinglar arzon qilib, chiroyli qilib qilib beramiz. Xohlagan bankingizdan, xohlagan hisob-kitobda o'zingiz ishlab bitirib olasizlar bemalol. Bonus, bonus yo'q, tannarxi arzon olasiz. Narxini arzon qilib o'tib yurasiz, xohlagan chiqib olinadi. Hammada, hammamiz ham bozorimizni bersin, menda arzon, menga kelinglar deyish yo'q. Hammaga boringlar, hammani savdosi bo'lsin. Shunday. Omatimizni bersin. Komal aka nomidan kelsanglar arzon qilib beramiz. Rahmat. Gavil aka addushi. Endi do'stlar, kredit temasida shu dushanba kundan boshlanadi. Ha, ish kunida kelaverasizlar. Bo'ldi, bo'ldi aka. Bugun ham kelaverasiz, farqi yo'q. Ata kelinglar. Dushanba kuni hal bo'ladi, mashinalar ko'p do'stlar. Bemal solishtirib ko'rib, men ham sizlarga, men imina shu yerdan kelib o'nglar deb nima qilmayman, o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, qayerda arzon, qayerda qimmat. Bu yerda lekin hammasi pachka mashinalar. Narxga yana ham chiroyli qilib o'tib-o'tib beraveradi. Bemalol bizning nomimizdan arzon qilib olishingiz mumkin. Gentra deysizmi, Cobalt deysizmi? Va bu yog'i Malibu'largacha bor ekan. Xo'p, do'stlar, nima deymiz? Menimcha yetarli qordi, qarang do'stlar, qordi. Oh! Dahshat yog'ibdi lekin Toshkentda. Xullas do'stlar, ma'lumotlarimiz foydali bo'lgan bo'lsa, bir foyda olgan bo'lsangiz, o'zingiz uchun bitta like bosib qo'ying. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpiska bo'ling, bizni kanalimizni qo'llab-quvvatlash uchun, auditoriyamiz yana ham kengaytirish uchun. Do'stlar, mana realni aytib o'taman. O'tgan safar 14,5 ming degan Cobalt 14 200 ga beryapti. Ya'ni $300 arzon qilib beryapti bizning obunachilarga. Bemalol solishtirib ko'rib, kelib olishimiz mumkin do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Kamoliddin. Like, podpiska esdan chiqmasin. Sizlar uchun Sergeli mashina bozoridan Shavkat akadan maxsus bo'ldi. Keyingi qismlarimizda kutib olamiz do'stlar. Podeshkada bo'ling, qo'llab-quvvatlashda davom eting. Like, podpiska obязательно bo'lsin. Biz uchun bu motivatsiya, shtobi har doim kelib videolarni chiqarib turishda bizga katta motivatsiya bergan bo'lasiz. Biz ijoddan to'xtamagan bo'lamiz shunda. Solikda ko'rishguncha deb qolamiz do'stlar. Xo'p, do'stlar, bu yerda avtokredit sistemasida ishlaydigan akamiz, charchamayapsizmi? Fazliddin aka, ismingiz. Fazliddin aka, mana savol. Mana ko'pgina joylarda arzon qilib beraman, menda eng arzon deb reklama qilishyapti, to'g'rimi? Avtokreditda ishlovchi sifatida nima maslahat bera olasiz xalqimizga? Qanday foizlari, qanday o'zi? Arzon qilib beraman deganda, masalan, masalan bank tariflarini yoki qanaqadir foizlarini tushirib beraman, arzon qilib beraman deyotgan bo'lsa, bu endi tijorat banklari yoki davlat banklarini o'zi belgilab qo'ygan stavkasi bor. Buni hech kim, ular ham, bizlar ham, boshqa avtokreditchilar ham tushirib arzon qilib bera olmaydi. Bularni endi bankni o'zini tartib qoidasi bor. Masalan, o'sha tadbirkorlarning qo'lidan kelsa, mashinaning narxini arzon qilib bersin. Tan narxini arzon qilib bersin. Arzon qilib bersin. Lekin u bank foizini tushirib beraman, arzon chiqazib beraman degan narsa u bo'lmagan gap. Endi tan narxi arzon, qancha ko'p to'lasa, masalan, yoki tartibi bo'yicha to'lasa, o'sha chiqaveradi. Va yillik foizini yoki nimadirni arzon qilib berish u avtokredit chiqaradigan tadbirkorlarning qo'lida emas. Bu tijorat banklarining o'zini belgilab qo'ygan stavkasi, o'zini tartib qoidasi bor. Ya'ni bir xil stavkada ketadi banklar. Stavkada ketadi belgilab qo'ygandek. Arzon qilib olish yo'li bitta shu tan narxini arzon qilib. Tan narxini arzon qilib bersa bo'ladi. Tushunarli, tushunarli. Mana do'stlar, kak avtokreditda ishlovchi sifatida mana shu akamizni taniyman. Mana shu yerda avtokreditga chiqarib berasiz, to'g'rimi? Mana o'zidan eshitdik. Endi xulosa o'zlaringizdan, mana odamlar realni ertalabdan kelishyapti, to'la ko'rishingiz mumkin. Rahmat sizga aka, charchamang. Mana Ford Gebra Cobalt'imiz, mashina qo'lozin Surxondaryoga sotildi. Mana qishi birinchi kuni qorladi. Dodamizni Xochdan kelyaptilar, dodamiz sizlarni edi. Ramazon akamga o'g'illari mana sovg'a qildilar, Xudo xolisa ertaga keladilar hajdan. Tabriklaymiz, yaxshiligiga haydang, og'a. Dodam ham mana salomon kelib, mana yangi 4 Gebra ro'molni oldilar. 14,000 qancha bo'ldi? 14,350 oldi. Kelinglar. Yangi centramiz. Xo'xolasa Samarqandga ketdi. Koreyaga sotdim ukamiz. Koreyaga sotib ishlab, adalarni sovg'a qildi. Yo'q, o'zi sotdim. Nahoyatda sotdim. Koreyadan turib sovg'a qildi. Yarım
yaxshi degan. Mana keyingi taxtlar mexanika ko'rsatamiz. Xudo xolosa qora qalpoqga sotildi. Mana kenja oy ekan o'g'illari adalariga sovg'a qildi kelyapti. Qanaqa bo'ldi narx? Hamma yo'na aylandi. Baraka top. Duo qildim. Keling. Ispaniyaga ketdim. Andijonga ketdim. Avaz ekan bo'lib Andijon viloyatidan keldilar. Mana mana shu jentramizani oldilar. Nech pulga oldingiz oki? Xo'p. Jentramiz vodiy tomondan Andijondan keldik. Telefonda eshitib, internetda 13300 degandi. 13200 ga yana ham o'tib, notarisini ichida qilib, kelishib baraka topdik, baraka qildik. Bundan arzon joy ko'rdingizmi yo'q? Yo'q. Nazan yerini ko'rmading 15 6 dedi 15 7 deyapti 15 5 ga davo bersa kerakdi qolgan lekin eng arzon joy Shakar joy do'konida ekan shu barakasini qarab oldik barakasini bersin yaxshiligi mening barakasini bersin bitta duo qilib qo'yamiz bundek amin alhamdulillah biz bergan puldan bizga rozimiz barakasini bersin bizga ham bu markabimiz qiyomatda asqatadigan markab bo'lishi nasib qilsin bizi masjid madrasalarga olib boradigan oilamizni vazifalarini bajaradigan markaz bo'lib beshga yo'l yo'yishda nasib qilsin hamma bandalarga Alloh taolo shunaqangi yaxshi markazlarni nasib qilib o'zaylar shu yerdan olsin